Assalomu alaykum, e'tiboringizda Nazar haftalik ma'lumot dasturi 2016-yilning eng so'nggi haftasidagi voqealarga birgalikda nazar tashlaymiz. Studiyada men Davron Nasibxonov. Bugungi dasturimizda ixtiyoriy patent bekor qilinishi mumkin. Bu yashirin tadbirkorlikka yo'l ochmaydimi? Mayda ishxonalarga o'rchiluvga kelib qolishi mumkin deb o'shodan o'ylanib, потому что hukumat tadbirkorlik olib borish qoidalarini yengillashtirish maqsadida 50 qonunni ishlab chiqdi. Алардын ичине тоскоолдук болгон токтом чечимдер ва укуктук нормативдик актылардын баары жокко чыгарылды. Оштаги Озгур кышлагынын 120 гектар жер хусусий колдорго өтүп кеткен. Бу 2300 кишинин улуш жери болгону айтылмакта. Соттон чечим чыгарттырып, кара суунун гос реестринен 2 адам кызыл китеп пул бөлүп алышты. Баткен шаһар кеңешинин депутаттарына мандат тапшырыш марасымы болду. 6-чы чакырылыштагы таркибинин 70%ны яңгы номлор ташкил кылады. Дастурубузду башлайбыз. Бу хафта Кыргызстан үчүн ахамиятлуу болду, себеби Евроосия иктисадий иттифакынын башкана кодексин имзалады. Санкт-Петербургдагы Алий Евроосия кеңешинин жыгынында хужжатты кабыл кылыштан алдын президент Алмазбек Атамбаев айрым маселелер боюнча аныкликни талап кылды. Улар аныкланып, биздин таклифтер инобатка алынгандан соң башкана кодексиге давлат рахбары имза койгени эълон кылынды. Маалыматка көрө, унга 20га жакын хужжатлар кирет. Евроосия иктисадий иттифакынын башкана кодексі ташкилот таркибида умумий бошхона сиёсатига ўтишни кўзлайди. Ҳужжат 3 йил ичида ишлаб чиқилган. Мазкур ҳужжат 2017-йилнинг 1-июлидан ишга тушиши режалаштирилмоқда. Ихтиёрий патент бекор қилиниши мумкин. Бугунги кунда патентсиз солиқ тўкувчиларнинг тизмаси аниқланмоқда. Бу қадамлар солиқ кодексига таклиф қилиниб, ўзгартиришларга кўра амалга ошмоқда. Умумий моддаларнинг 60%дан ортиғига ўзгартириш киритиш таклиф қилинмоқда. Бироқ таҳлилчилар билан патентни бекор қилинишидан хавотир олаётганлар бор. Сабаби олдинги системадан бош тортиш орқали яширинча тадбиркорлик қилганларнинг сони ортиши мумкин деишмоқда. Soliq kodeksidagi moddalarning 60%dan ortig'iga to'liqlash va o'zgartirish kiritilmoqchi. Taklif qilinayotgan o'zgartirishlarda ixtiyoriy patentni bekor qilish masalasi ham bor. Shu sabab patent berilmayotgan soliq to'lovchilarning ro'yxati aniqlandi. Soliq kodeksi loyihasining 407-moddasi 4-bandiga ko'ra ixtiyoriy patent quyidagi kategoriyadagilarga berilmaydi. Qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha soliq to'lovchi jismoniy shaxslar hamda yoki oxirgi 12 oyida daromad miqdori qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha ro'yxatga olish miqdoridan 50% oshganlar. Tashkilotlar, eksport, import bilan shug'ullanuvchi jismoniy shaxslar, bittadan ko'p bo'lgan xodimlarni ishga jalb qilish orqali tadbirkorlik qilgan jismoniy shaxslar. Loyiha e'lon qilingandan keyin tadbirkorlik muhiti vakillari ayrim o'zgartirishlarga qarshi fikr bildirishdi. Sababi ko'pchilikka ixtiyoriy patent bilan ishlash qulay. Agarda u bekor qilinadigan bo'lsa, soliq to'lash qiyinlashib, tadbirkorlarni xavotirga solib qo'ymoqda. Shu naloqning topshiruv yo'llari tatallashib qolsa, bunday chaqan mayda ishxonalarga o'rchiluvga kelib qolishi mumkin deb o'shodan o'ylanib, потому что эркинде учет менен жүргүзгөндө мага отдельно да штат ачып бухгалтер алыш керек, башка расходтор кетет кошумча. А азыр патент бул эң жөнөкөй формасы болуп атпайбы? Hozirda xususiy tadbirkorlarning 90% ixtiyoriy patent bilan ishlaydi. Shuningdek, patentni bekor qilish masalasi jamiyat muhokamasiga sabab bo'ldi. Masalan, haqiqatchi Qubat O'torbayev ham qarshi fikrini bildirib, minglagan xususiy tadbirkorlarga xayfsan berilishi to'g'risida ogohlantirdi. Bunga bog'liq haqiqatchi qonun loyihasi bo'yicha jamiyatda batafsil muhokama o'tkazish uchun hukumatni chaqirdi. Iqtisodiy inqiroz vaqtida ixtiyoriy patent sistemasidan bosh tortish xususiy tadbirkorlarga salbiy ta'sir qiladi. Ko'pchiligi noqonuniy biznesga o'tib ketib, yashirin iqtisod miqdorining ortish ehtimoli kuch oladi. Iqtisodiyot tahlilchisi Mirlan Ubaydullayev ixtiyoriy patentni bekor qilish hozircha mamlakatga erta degan fikrda. Sababi bu o'zgarish bir qator mojarolar tug'dirib, yashirin biznes qilganlar ko'payadi. Sebebi ular konkretli bir stavka bo'yicha soliq to'lay boshlaydi-da, alt stavka yuqori bo'lib qolishi mumkin. Егерде төмөндөтө турган болсо, ал бюджетке келип түшүүчү акча каражатын азайтышы мүмкүн. Tahlilchilar bu bo'yicha davlat tomonidan aniq mexanizmlar ishlab chiqilishi kerakligini aytishmoqda. Hozirda o'zgartirish kerak bo'lgan loyihalar har bir oblastdagi tadbirkorlarning ovoziga qo'yildi. Ta'kidlab o'tsak, 2014-yilning 11-dekabrida Jo'g'urgi kengash tomonidan soliq kodeksiga o'zgartirishlar kirgan. Rahimjon Alijonov, Qimmatbek Abdusamatovlu, Intimoq.
Tadbirkorlarga qo'shimcha qiymat solig'i bo'yicha 4 million so'mlik norma bekor qilindi. Endi ular aylantirayotgan mablag'larning 8 million so'mga yetkazilsa bo'ladi. Tadbirkorlik olib borish qoidalarini yengillashtirish maqsadida hukumat umumiy 50 qonunni va ayrim qonunlarning 12 alohida qismini bekor qildi. Iqtisodiy tahlilchilar hukumatning bu qadami noqonuniy ishlarni oldini oladi deb taxmin qilishmoqda. 1991-2014 yillar oralig'ida qabul qilingan qarorlar joriy yilga kelib mamlakat miqyosida ahamiyatga ega bo'lmoqda. Ulardan 50-tasini to'xtatish bo'yicha davlat rahbari qo'l qo'yib, u qarorlar bekor qilindi. Uning aksari xususiy tadbirkorlik rejalarini soddalashtirishga yo'naltirilgan. Qirg'iz Respublikasining mamlakatlik soliqni qattiqroq kirgizuv jo'nida to'xtama. Экономикалық ишкердиктин эркиндигин чектөөчү, жаңы нормативдик укуктук актыларды чыгарууга мораторий коюу жөнүндө токтомо. Кошумча наркка салыктын каттоо чеги жөнүндө токтомо. Чакан ишкердик субъектилерине салык салуунун жөнөкөйлөтүлгөн системасы жөнүндө нускаманы бекитүү жөнүндө токтомдор. Булар ичидан тадбиркорлорго ахамиятлиси деп мутахассислар кошумча солиг бўйича 4 миллион сомлик меъёрнинг тўхтатилганини айтишмоқда. Сабаби бунгача тадбиркорлор мазкур суммадан ошса, мамлакатга кошумча солиг тўлаб туришган. Ҳозирда бу маблағни 8 миллион сомга кўпайтириш мумкин. Бардық бағы жеке ишкерлерге жана бағы алардын ишине тосқолдук болгон токтом чечимдер ва укуктук нормативдик актылардын баары жокко чыгарылды. Tadbirkor Hamidullo Yuldashev qo'shimcha soliqni eske solib o'tdi. Biroq soliqni yengillatilgani uning uchun yaxshi xabar bo'ldi. Bungacha jihozlarning 20 turini sotuvga chiqarayotgan bo'lsa, endilikda bundan ham ko'paytirish imkoniyati yaratildi deydi. Lekin nimaga? Sosmotga to'layotamiz. Shunaqa sosmotga 750 shunaqa to'layotamiz, ishlayotamiz. Bo'layotadi. Qo'shimcha soliqqa me'yorning uzaytirilganini iqtisodiyot tahlilchilari ham qo'llab kelishmoqda. Erlan Kamalovga ko'ra, bu qadam orqali tadbirkorlar erkin ishlay boshlashadi. Bu esa davlat g'aznasiga katta foyda olib kelishi mumkin. Aylanma xarajatlarining o'lchamini bunday to'liq qo'rqmay ko'rsatganga olib keladi-da. Bu degan o'shal birinchidan mizamni suyloqqa анан ошо мыйзамдын чегинде аны мыйзамды буйта өтүп кетпей же атта өтүп кетпей анын ошон мыйзамдык ченемдерди аткарууга түртөт да. Соңги жылдары Жахон банкинин тадбиркорлукну жүргүзүш рейтингинде Кыргызстан ахыркы орунда келаяткан эди. Энди салык тизимиге киргизилеяткан өзгөрүшлөрдөн кийин ахвал жакшыланышына үмүт билдиришмокта таҳлилчилер. Таъкидлеп өтсөк 50 карарны бекор кылыш регулятив реформа асосунда кабул кылынды. Dasturimiz davom etadi. O'sh shahrining O'zg'ur qishlog'idan 120 gektar yer xususiylashib ketgan. Uni qishloq yashovchilari noqonuniy deb Qorasuv rayon prokuraturasining chiqargan qaroridan norozi bo'lishmoqda. Ularning so'zlariga ko'ra, bu vaqtgacha mazkur yerga don ekinlari ekilib tirikchilik qilishgan. Bundan tashqari yer solig'i ijtimoiy fond to'lovlarini vaqtida to'lashgan. Endi esa yerni xususiylashtirib olgan tadbirkor uy qurish uchun sotayotganidan norozi. Ulush yerlarimizni tortib olishdi degan o'zg'urliklar to'g'risida navbatdagi lavhada ko'ring. Bu yerda norozilik aksiyasiga chiqqan odamlarning maqsadi ulush yerlarini qaytarib olish. Sababi uni noma'lum fuqarolar sud qarori bilan o'zlashtirib olishgan. Bir yil avval Qorasuv rayon prokuraturasi qaror chiqarib, arxitektura tomonidan hujjatlashtirilgan. Endilikda xususiylashtirgan odamning uy qurish uchun sotib olgani ma'lum bo'ldi. Ana keyin o'sha kishiga aytsak, ol boshqa uymandarga bo'lib beribdir. Қанчамчасы мен келіп қасы қағыптыр. Анау телефон тастап кеттір маға, кімнің жерге келсе маған звонит етті. Ана біздің балдарда біліп қалды, звонит еттік. Ей, десек, ей, сен қырқыз екенсің, саған бермеймін. Мен документім бар, қызылы бар, көгі бар. Немаға қолыңнан кеп, немаға сен деппір. Qishloq aholisiga bu yer ko'makchi xo'jalik qatori bundan 25 yil avval 99 yilga berilgan. O'sha vaqtdan beri bu yerliklar qora yerga bug'doy, arpa va kungaboqar ekib yurishgan. Shu bilan bir qatorda yer solig'ini, ijtimoiy fond to'lovlarini ham o'z vaqtida to'lab kelishgan. Hozirda esa bu yerning tortib olinganini aytib arzlanishmoqda. Tanoyiz bir yerda 2 odam sotib olibdi, 2 odam 6 sotdan yer qilib uchastka qilib sotayotgan degan so'z o'qib chiqdi. Ал кишилерди көрөлөк биз. Бу кандай бул? Элдин үлүш жерин басып киришсе, бу мен жакшы болбойт.
Bundan tashqari O'zg'ur qishlog'iga tegishli bo'lgan 8,5 gektar yer ham tortishuvga sabab bo'lgan hududga kiradi. Bunga 10 yil avval xususiy tadbirkorlar kelib, g'ish zavodini qurishni rejalashtirishgan. Biroq o'sha paytda qurilish yurgizilmay qolgani bois, endi qaytadan ish boshlashni mo'ljallagan tadbirkorlar qishloqliklarning tinchini buzishmoqda. Anam 2015-yili bular Qarasuvdan o'shonday жашыруун түрдө документтерди неме кылып туруп, соткон чечим чыгартып, Карасуунун госреестринен 2 адам кызыл китеп кылып бөлүп алышыптыр. Муаммонун жакын күндөрдө хал этилиши ноанык. Бунун себеби Жапалак кышлоо худудунун жетекчилери халык муаммосун hükümetке жеткизмейтканы. Улар халык ташвишиге бейфарк болуп, хат тарзыда мурожаат кылышмаган дейди озгурликлер. Элди коргоп, мен жер адисы катары гипрозем бар облусулук гипроземге барып, аларды айттык. Силер эмне үчүн бул жерди бул үлүшкө берилген жер деп айтпадыңар буларга деп. Буга чейин кат жүзүндө да берилген. Жок, кат жүзүндө силер сотко коргойсуздарбы? Элдин кызыкчылыгын коргойбуз. Качан сотко жазасыздар анан? Сотко жазып ана эл жазып атпайбы? Жок, өздөрү жазган. Mahalliy hukumat vakillaridan yordam so'rab murojaat qilgan xalqning soni 300 dan ortiq, biroq birorta davlat xodimlari tegishli chora ko'rishmayapti deydi norozilikka chiqqan o'zg'urliklar. Ta'kidlab o'tsak, bu yerdagi yer ulushini oldirib qo'ygan fuqarolarning soni 2000 dan ortiq. O'shda yo'l chiziqlari 1 yilga yetmay o'chib ketib, buning natijasida avtotirbandliklar yuzaga kelmoqda. Yilda bir marta chizilgan bo'yoqning sifatsizligi sababli yog'ingarchilikda chiziqlar o'chib ketadi. Shu sababli shahar ko'chalariga xalqaro darajadagi sharoitlar tuzilishi kerak. Bunday taklif O'sh shahar kengashining navbatdagi majlisida o'tayotgan haftada deputatlar tomonidan aytildi. Xalq vakillari yo'l chiziqlarining o'rniga maxsus to'smalarni shaharning har bir ko'chasiga o'rnatish zarurligini aytishdi. Shuningdek, maxsus to'siqlar bu vaqtgacha Masaliyev ko'chasiga o'rnatilib, avtotirbandliklar 10% ga qisqargan. O'sh shahar kengashining deputatlari yig'inda yana qanday masalalarni muhokama qilishdi, muxbirimiz bayon qiladi. O'sh shahridagi yo'l chiziqlari 1 yilga yetmay uchib ketayotganini shahar kengashining bugungi yig'inida deputatlar aytishdi. Buning oqibatida avtotirbandliklar yuzaga kelayotganini qo'shimcha qilishdi. Shahar kengashining yig'iniga kelgan deputatlar yo'llar boshqarmasi bajarayotgan ishlar bilan qiziqishdi. Har yili mazkur boshqarmaga ajratilgan 60 million mablag' maxsus chuqurlarni to'ldirishga va vaqtinchalik ta'mirlashlarga sarflansa, uning 4 millionga yaqini yo'l chiziqlarini yangilashga sarflanadi. Bu mablag' har yili 2 marta asosiy ko'chalarning chizmalariga yetadi. Kraska degan bizning shaharga kraskani az qo'llanayotadi. Nima uchun? Atkini bizda texnika ayovi ko'p shaharda. O'sh shahriga har kuni 150 mingga yaqin mashina kirib chiqadi. Bu esa yo'l chiziqlarining tez o'chib ketishiga sabab bo'ladi, deydi shahar rahbari. Shu sababli yaqin vaqt oralig'ida shaharning barcha ko'chalariga maxsus to'siqlar o'rnatish zamon talabi. Xudoy bilsa, ertaga bir may-iyun oylarida navbatda paqonchilar davlat jarayonlar tumbar 24 kodi olsak, o'sha may-iyun oylarida o'sha 1 dollardan 3 dollarni bitirib o'tadi. Yo'l chiziqlarining o'chib ketib muammoga sabab bo'layotgani so'nggi 10 yildan beri kuzatilmoqda. Muammoni hal qilish maqsadida o'tgan yili Masaliyev ko'chasiga maxsus to'smalar qo'yilgan edi. Bu usul avtotirbandliklarni 10% ga bartaraf qilgan. Termoplast bu sunushtaqtas, keyingi yilga kraska nazaytasidagi termoplastni ko'paytganga keyingi 2017-yil yetuldarna sunushtata. Shu bilan birga to'siqlarni shaharning asosiy ko'chalariga to'liq o'rnatish zarurligi shahar kengashining deputatlari tomonidan aytildi. Shunday qilinmasa chet eldan kelgan mehmonlarga ham yo'l chiziqlarining nochorligi noqulaylik yaratmoqda. Mana cho'ng joldaruz, Masaliyev ko'chasi bor, mana Qurmonjondatqa ko'chasi bor. Eng ko'ygoy jaratgan ko'chalar, Leylin ko'chasi bor. Ушул жолдордун боюна турмес токтоткон машиналар күндөн күнгө көбөйүп атат. O'sh shahar yo'llarining umumiy uzunligi 530 kilometrni tashkil qiladi. Hozir uning 200 chaqirimi asosiy hisoblanib, ularga maxsus yo'l chiziqlari o'rnatilgan. Agar ularning barchasiga to'siqlar o'rnatilsa, shahar meriyasi hozirga ajratilgan mablag'dan 2 marta ko'p mablag' ajratishi kerak. O'sh shahar kengashining deputatlari bu haqda 2017-yilning budjetini qabul qilish vaqtida bildirishdi. Shu bilan birga bugungi yig'inda bundan tashqari yana 12 masala muhokama qilindi.
O'tib borayotgan haftada Batken shahar kengashining deputatlariga mandat topshirish marosimi bo'ldi. 11-dekabrda saylangan xalq vakillarining 70%ini yangi ismlar tashkil qildi. Berilgan 31 mandatning 7-siga ayollar ega bo'lishdi. Batken shahar kengashining 6-chaqirilishidagi deputatlarning ko'pchiligini yoshlar tashkil qiladi. Eng yosh deputat 21 yoshda. Ularga mandat topshirish bilan birga rais saylash ham shu kuni bo'lib o'tdi. Batken shahar kengashiga saylangan deputatlar kimlar? Ularning oldindagi dasturlari qanday? Muxbirimiz hikoya qiladi. Batken shahar kengashining 6-chaqirilishidagi deputatlarga mandatlar topshirildi. Bu safar xalq vakillarining aksarini yoshlar tashkil etdi. Ular qatorida 21 yoshdagi Jumagul O'ljubayeva ham bor bo'lib, u 2 kasb egasi. Bungacha u yoshlar tashkilotida ishlagan. Deputat bo'lishdan maqsad yoshlar siyosatini rivojlantirish, deydi Jumagul. Bu umumdagi bor, o'rta umumdagi, yosh umumdagi odamlar bor. O'shalarning barini oladigan tajribasini, buga chenki o'pitlarini foydalanib, bizning ideyalarni qo'shtirib, anan Batken ustar tarafdan o'niktirish degan o'ydamiz. Berilgan 31 mandatning 7-tasiga ayollar ega bo'lishdi. Yangi saylangan xalq vakillarining 70%ini yangi kelganlar tashkil qiladi. Shuning uchun avvalo ularga o'quv seminarlari o'tkaziladi, chunki deputatning ish vazifalarini o'rganishlari kerak. Өмірінде бірінші жол депутат болған жаштарымыз бар, адамдарымыз бар, инсандарымыз бар. Аларға әлбетте біз жергілікті кеңестің депутатының статусы жөнінде мизам бар. Ошол мизамның маңызын, маңызын бұларға жеткіріп. Екінші кезекте жергілікті өз алдынша басқару жөнінде мизам бар. Мұныңдағын әрбір шол қаулалынған именно шо депутаттарға жетекшілікке алып іштей тұрған мизамдарды біз бұларға жеткіргенге әрекет қыламыз. Yangi chaqirilishdagi shahar kengashi shu kuni Batken intimog'i nomidagi koalitsiyani tuzdi. Bunga KSDP hamda Respublika ata jurt fraksiyalari kirdi. Ostli koalitsiyada Jangi Dor va Onugu Qirg'iziston partiyalari qoldi. Ikki koalitsiya o'zlarining raislikka nomzodlarini taklif qilishdi. Ko'pchilik koalitsiya taklif qilgan KSDP deputati Erkin Rahmatov 14 ovoz olgan bo'lsa, Jangi Dor partiyasi deputati Almazbek Tashbekov 17 ovoz bilan rais etib saylandi. Raisning aytishicha, shahar kengashining birinchi maqsadi shahar g'aznasini ko'tarishdir. Negizinen shahar kengashining maqsadi bizning har bir partiya orqasi o'tlar berib kelyotib, o'shul bizning maqsad o'shul bordiq fraksiyalar bilan birgalikda shahar kengash shahardagi byudjetini ko'taru. Yangi rais oldida avtomashinalardan tushgan soliqlarni ko'tarish hamda munitsipal xususiy bo'sh yerlarni ishlatish bilan bir qatorda qo'shimcha manbalarni topib, shahar g'aznasini ko'tarish kerakligini aytdi. Oldinda qo'yilgan platformani amalga oshirish uchun shahar g'aznasini kengaytirish vazifalari bor. Jalolobod oblasti onalarning o'limi bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Qirg'iziston bo'yicha yil boshidan beri 20 nafar atrofida ayol tug'ruq vaqtida vafot etgan bo'lsa, ularning 7-si oblastga tegishli. Ta'kidlab o'tsak, 2015-yil oblastda 14 ona vafot etgan. Umumiy bo'lib oblastda 26924 homilador ayol bo'lsa, undan 26666 bola tug'ilgan. Ayollarning tug'ruq vaqtida vafot etishi sabablari haqida muxbirimiz lavhasida ko'ring. Jalolobod oblasti tug'ruqxonasida yil boshidan beri 6000 ga yaqin ayol ko'z yumgan. Ularning ichidan 2-tasi tug'ruq paytida vafot etgan. Buning sababini shifokorlar ko'pchilik onalar o'z salomatligiga be'tibor bo'lishgani hamda o'z vaqtida tug'ruqxonalarga murojaat qilmagani deb aytishmoqda. Oblast bo'yicha bordiq, rayonlardan bordig'i bizga kelib to'rashyapti. Балдар былтыркы жылы 2015 жылы 221 бала катталган экен өлүмү. Мына быйылкы жылдын эсебинен кыскарды, 132ге кыскарды. Жалалобад облусту боюнча 7 аял тууруу пайтыда hayattan көз жумган. Улардан 3-тасы башка худутларда жашайдыганлар болгон. Anaroq qilib aytganda To'xtog'illik kelin Bishkekdan, yana birisi O'shda, yana birisi Chotqoldan kelgan ayol ham boshqa oblast kasalxonasida vafot etgan. Bugungi kunda oblast hududidagi tug'ruqxonalarda zamonaviy texnik jihozlar to'liq yetishmaydi, deydi oblast tibbiy ma'lumot markazining direktori Gulbayra Chodoyeva. Bu ham ko'rsatkichining o'sishiga bir sabab, deydi u. Былтыркы жылга салыштырганда 2015 жылы бизде 14 эненин өлүмү катталган болсо, ал эми быйылкы жылы 7 эненин өлүмү катталып, мындайча айтканда быйылкы жылга салыштырмалуу биз 60%га биздин энелердин өлүмү кыскарды.
Shifokorlarning aytishiga qaraganda ayollar salomatligiga be'tibor bo'lgani sabab onalarning o'limi ko'paymoqda. Shu bilan bir qatorda migratsiya masalasi ham o'z ta'sirini o'tkazmoqda. Sababi bugungi kunda homilador ayollarning ko'pchiligi chet davlatlarda yurib, kechroq ro'yxatga turishadi hamda o'z vaqtida murojaat qilishmaydi. Oxirgi mezgilini yetgandan keyin bizga meditsinalik yordamga kelib muhtoj bo'lib kelyapti. Аларды бізді мүмкіншілігіміздің барынша бардық нәрсені жасап отырамыз. Бізде дәрі-дәрмектер бойынша, ошол аппараттар бойынша жетіштіріп отырамыз. Жаһан саулығыны сақтау тәшкілатының мәліметі бойынша, мемлекетте 100 мың аялының 76-тасы туғырық вақтыда вафат еткен. Қырғызстан аналарының өлімі бойынша алдыңғы мемлекетлер қатарында болса, қошны давлатлар арасынан бірінші орында тұрады. Ең жоғары көрсеткіш Джалалабад хамда Ош облыстарында. Кейін есе Чүй облысты білен Бишкек шахры тұрады. Ta'kidlab o'tsak, o'tgan yilda Jalolobod oblastida 15 ta ayol tug'ruq vaqtida hayotdan ko'z yumgan. Dasturimizni xalqaro xabarlar bilan davom ettiramiz. 25-dekabr kuni tongda Suriya tomon uchayotgan Rossiyaning Tu-154 samolyoti halokatga uchradi. Unda bortdagi 92 yo'lovchilarning barchasi halok bo'lishdi. Qurbon bo'lganlar orasida harbiylar, harbiy ansamblning artistlari va mahalliy telekanallarning muxbirlari bo'lgan. Rossiyaning mudofa ministrligiga qarashli halokatga uchragan Tu-154 samolyotining qora qutisi topildi. Bu ishga 3,5 ming kishi va 45 ta kema jalb etilgan. Halok bo'lganlarning jasadlarini Moskvaga shaxsini tasdiqlash maqsadida olib kelishdi. Ayni damda asosiy qora quti topilgani ma'lum bo'ldi. Mutaxassislar laynerning ushbu bo'lagi halokatning sabablariga javob beradi degan ishonchda. Делать какие-то выводы преждевременно рассматривается, конечно же. Кандайдыр бир чечим чыгарууга азырынча эрте. Табылган негизги кара куту изилдөөдөн өткөрүлгөндөн кийин гана жыйынтык анык болот. Ага катар кысыктаган учактын башка бөлүктөрүндө табабыз деген ишенимдемин. Бул үчүн бардык күч аракеттер жумшалууда. Hozirda mutaxassislarning taxminicha samolyot halokatiga uchuvchining xatosi yoki boshqa bir texnik nosozliklar sabab bo'lgan. Buni terakt deb aytib bo'lmaydi. Hozirda samolyotning ikkinchi qora qutisi ham topilgani ma'lum bo'ldi. Ta'kidlab o'tsak, 25-dekabr kuni Suriyaga yo'l olgan samolyot halokatga uchrab, 92 nafar yo'lovchi hayotdan ko'z yumgan. Bortda ansambl artistlari Suriyadagi Rossiya harbiylarini yangi yil bilan tabriklash uchun borishgan edi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Keyingi haftalarda nazar orqali uchrashguncha omon bo'ling. Studiyada men Davron Nasibxonov bo'ldim.